demeyeceğiz. Demek ki çempionat poyanı getirip bor yaptı ve Bunyodkor futbolçular iki tur kalganda çempionat yakınlaşıyor. İki tur kalganda mamlaka çempionatı şarafını namına kolge karıştı ve Uzbekistan şarafını Asya Çempionat Ligası'da neşte cemua hal etişi masalası ham korup çıkılışı kutulmakta. Aziz Ibragimov bu bir rakibini aldı bo'tdi ve endi maydon markazi bo'ylab Azalijonov uzoq masofadan zarba bersa bo'ladi ve bu yerda Pavel Bugalla o'z o'rnida to'pni mohirlik bilan qaytardi. Jarima maydonidan qaytadigan to'pni raqib darvozasi tomon yo'naltirishga harakat qilishmoqda. Anvar Soliyevgina maydon markaziga yaqinroq edi. Qabul vaziyat va hisob ochilmoqda. Qadrli futbol ishqibozlari mana ko'rib turibsiz. Uchrashuvning 15-daqiqasida Aziz Ibragimov hisobni ochdi. Qo'shni Andijon viloyatida Vodiy derbisi Andijon hamda Navbahor klublari o'zaro kuch sinashyapti. Hozir esa Bunyodkor klubi vakillari chap qanotdan jarima maydoniga chekirib borishgan edi va hisob tenglashgani yo'q. O'yindan tashqari holat emas, balki to'p maydonni tark etib ulgurganligi sababli hozir darvozaga kiritilgan gol inobatga olinmadi. O'rinbosarlar tarkibi o'rtasidagi uchrashuvdagidek Anvar Soliyev hozir himoya ishlaridan qochib ketishga muvaffaq bo'ldi. Darvozabon yakka-yakka chiqdi va uning zarbasidan so'ng top darvoza ustini yonginasidan o'tib ketdi. Hozir top jarima maydonchasiga yetkazib berildi. Himoyachilar topni qaytarishga urinib ko'rishdi. Xavfli vaziyat va top darvoza to'rida. Qadrli futbol ishqibozlar uchrashuvining ikkinchi taymi boshlandi. Paxtakor va Bunyodkor jamoalari o'rtasidagi barcha uchrashuvlar qiziqarli kurashlar ostida o'tmoqda. O'z navbatida chempionatimiz saviyasi ko'tarilishini aynan mana shu jamoalar soni yanada oshsa, demak, ko'ngildagi ish bo'lardi. Hozir Bunyodkor futbolchilari hisobdagi farqni qisqartirishga muvaffaq bo'lishdi. Rivaldo boshi bilan raqib darvozasini ishg'ol etishga erishdi. Himoyachilar ham hozir o'z o'rnilarini tark etishgan. Demak, hujumga hozir himoyachilar ham qo'shilganligidan ko'rib turamiz. Bunyodkor futbolchilari katta kuch bilan oldinga borishdi va bundan esa qarshi hujumda farg'onaliklar unumli foydalanishlari mumkin edi. O'yin qoidasini buzish bilan Xayrulla Karimov raqibini to'xtatib qolishga majbur bo'ldi. Farg'onalik futbolchilar esa jarima zarbasini amalga oshirishadi. Xayrulla Karimovga ikkinchi sariq kartochka ko'rsatildi va u maydonni endi tark etish kerak. Hozir bundan avvalgi vaziyatda ham Xayrulla Karimov raqib futbolchilarga nisbatan qo'pollik ishlatgan va unda ham sariq kartochka bor edi va mana endi ikkinchi marotaba o'yin qoidasi buzilishi. Endi qolgan daqiqalarda Bunyodkor klubi vakillari o'yinda bir kishi kam bo'lib harakat qilishadi. Demak, Neftchi faoliyati davomida Bunyodkor futbol klubini birinchi marta mag'lubiyatga uchratmoqda. O'tgan yilgi mavsumdagi har ikkala uchrashuvda toshkentlik futbolchilarning qo'li baland kelgandi. Birinchi davradagi qayd etilgan hisobni ham hozir hamkasim aytib o'tdi. Neftchi demak, mamlakatimizning yangi chempionini 2-1 hisobida mag'lubiyatga uchratmoqda. Ikkala jamoa a'zolari hujumkor o'yinni namoyish etishdi. Va aynan mana shu vaziyatda hakam Rustam Hamidovning bugungi o'yin yakuniga yetganligini bildiruvchi shtagi yangradi. Qadrli futbol ishqibozlari, bugungi g'alaba bilan biz Neftchi futbol klubi o'yinchilarini, muxlislarini tabriklaymiz va o'z navbatida Bunyodkor futbol klubini mamlakat chempioni bo'lganligi bilan chin qalbdan tabriklaymiz. Keyingi o'yinlarda ham ularga omad yor bo'lishini tilab qolamiz. Bugungi reportajimiz esa Sport telekanali transliyasi studiyasi hamda Farg'ona viloyati teleradio kompaniyasi bilan hamkorlikda tayyorlandi. Sizning xizmatingizda tasvirchi Ulug'bek Umrzoqov, rejissyor Jamoliddin Suyarov, sharhlovchilar Abdulatif Jo'rayev hamda Komiljon Jumayevlar bo'lishdi. Yana ekran orqali ko'ruvchi jahoir, salomat bo'ling. G'alaba hamrohingiz bo'lsin.